Ba'zi bir adashgan mullalar ko'payib qoldi. Kepka kiysa bo'laveradi degan gaplarni gapirishyapti. Qayerdan olyapsan buni? Qayerdan olyapsan buni? Avval buni dalilini ko'rsat, mana bu gap bilan aytyapman deginchi. Hech qaysi islom millatida kepka kiysa bo'laveradi deganni ko'rgan emasman. Odamlarga shu ma'qul o'rayotganlar bor. Oson yo'l topib beradigan buzuq mullaga ergashmaydi. Qancha qoribollar kepka kiyib yuribdi. Ya, o'sha qoribollarni kepka kiyib yurganimiz yomon deyapmiz-mi? O'shalar aytyapmiz biz yomon deb. O'sha qoribollar bo'lib ham shu qorilarni mullalarni kepka kiygani yomon. Mulla kiygani yomon bo'ladi. Kepkani qori kiysa, mulla kiysa, aqsa bo'lar ekan deb boshqalar ham adashadi. O'sha kepka kiyib bergan qori mulla nechta odam shunga ergashsa, hammasining gunohini bo'yniga olib ketadi. Ey do'stlar, aldanmanglar. Shaytondan ko'ra makina ko'p ishlatayotgan, insonni bolasini qilayotgan shaytonligiga aldanmanglar. Yalanma shu namoz o'qiydigan, yalanma shu namoz o'qishga yo'l beradigan domla istamasın. Hech qaysi kitobda yalanma shu o'qishga ruxsat yo'q. Namozda. Namozga ham yalanma o'qiydigan qilishdi. Hamma kitoblarda makruh degan. Hatto ba'zi hoshiyalarda borki, agar namozni bepisand qilib yalanma o'qiydigan bo'lsa, kofir bo'ladi degan. Mana shu darajada gaplar. Yana takror aytaman, yalanma yurgan bolalar, yalanma shunga yo'l beradigan domlaga ergashmang unga. Yalanma yursangiz yuring, ammo yalanma yuradigan domlaga ergashmang. Yalanma yurishga ruxsat bermaydigan domlaning kaltaga yeb, ashqarqasiga yuraverib ergashing. Kiyimga shu oddiy kiyim, kofirning kiyimini kiyib olibsiz. O'sha shapkaga qarab kofirning kiyimini kiyib olsan degan odamni tursugi Xitoyniki.